Salom dostlar, Vegeta kanalga hoş gelibsiz. Bundan 2-3 gün oldu men Telegram kanalımızda ve YouTube'dagi Subchesto bölümümüzde bizim yangi natijamiz haqida post qoldirgandim. Yani biz 16 kunda yangi kanalda 1000 obunachi yig'dik. Bu haqida kısaca post qoldirgandim ve tagida YouTube'ga obzor video qilamizmi, komentariya qoldiring deb yozgandim va o'tishda komentariya kelgan va mening lichkamga ham ko'p kishi yozishdi. Ya'ni video obzor qilib YouTube'ga chiqaring degan ma'noda mana ko'rishlar mumkin. Ko'p kishi ha qiling deb yozishgan. Shuning uchun ushbu videoni tayyorlashga qaror qildim. Demak do'stlar, 3 kun oldin ushbu postni yozganimda kanalda obunachilar soni 1000 ta bo'lgan edi va hozirgi kunga kelib, ya'ni 3 kundan keyin obunachilar soni 2,5 mingtadan oshdi. Ya'ni 3000 taga yaqinlashib qoldi. Bugun kechga taxminan 3000 ta bo'lishi kerak do'stlar. Shuning uchun ushbu videomizning nomini 20 kunda 3000 ta obunachi yig'ish deb nomlamoqchiman. Hozir men sizlarga Tvorchskaya studiyaga o'tib, ushbu kanalni analitikasini ko'rsatib beraman. Ya'ni qachon video qo'yilgan, qachon prosmotrlar ko'payishni boshlagan va bir kunda nechta obunachi qo'shilyapti, shunga o'xshagan barcha statistikalarni ko'rsatib beraman do'stlar. Lekin bir narsani aytib o'tishim kerak, ushbu kanal menga tegishli emas. Ya'ni men ushbu kanalda prodyuserman. Kanalni asl egasi boshqa kishi va men bu kanalda ideya top berishga yordam beraman va previewlarni qilib beraman hamda SEO optimizatsiyasini qilib beraman. Ya'ni o'sha teglarni yozib beraman. Kanalni asl egasi esa boshqa kishi. Shuning uchun do'stlar, meni to'g'ri tushunasizlar, kanalni yuzini ko'rsata olmayman. Va do'stlar, qo'ldan kelgancha boshqa ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Qani, ketdik. Demak, biz Tvorchskaya studiyadamiz. Ko'rib turganingizdek, 2640 ta hozirda obunachi mavjud va 48 soatli prosmotr 93 mingtadan oshiq. Menimcha juda ham aktiv, yaxshi do'stlar. Mana ko'rishlar mumkin, hozirda soatiga 2000, 3000 ta, 1,5 mingta shuncha atrofida prosmotr bo'lyapti. 60 minutda. Do'stlar, kanal 16 martda ochilgan, ya'ni biz ochganmiz va o'sha kunning o'zida 2 ta video joylaganmiz. Prosmotr esa 5600 dan oshgan. Shu kunning o'zida yangi kanalda, chunki yangiliklar kanali bo'lgandan keyin prosmotr yaxshi bo'ladi va bir nechta narsalarga e'tibor berish kerak. Mana shunda yaxshi prosmotr qilish uchun bu narsalar haqida sal keyinroq aytaman. Videoni o'tkazmasdan tomosha qiling. Undan so'ng do'stlar, ikkinchi kuni biz yana bitta video joylaganmiz va 4700 ta prosmotr kelgan. Undan so'ng mana ko'rishingiz mumkin, ozgina pastga tushgan, ko'tarilgan, keyin yana pastga tushgan. Undan so'ng ozgina biz to'xtatib qo'yganmiz, 2-3 kun video joylamay qo'yganmiz va prosmotr juda ham tushib ketgan. Undan so'ng yana bitta video yukladik, o'zgarish bo'lmadi, u video prosmotr yig'imadi. Undan keyin 1-2 kundan keyin yana bitta video joyladik do'stlar. Shu kunning o'zida kanal ko'tarilishni boshladi. Ya'ni o'sha videoni o'zi shu kunning o'zida 12 mingta prosmotr yig'di. Undan so'ng do'stlar, ertasi kuni shu video bilan birgalikda eski bitta videomiz ham prosmotr yig'ishni boshlab ketdi. Mana ko'rishingiz mumkin, bir kunda 1-aprel kuni 82 mingta prosmotr yig'ilgan kanal bo'yicha. Bu juda ham zo'r natija agar obunachiga qo'yadigan bo'lsak. Shu kunda biz 800 ta obunachi yig'ganmiz. Prosmotr keladigan bo'lsak, undan keyin 73 ming ta prosmotr bo'lgan 2-aprel kuni, undan keyin sal tushdi va hozirda mana yana ko'tarilib boryapti. Biz videolar joylashda davom etyapmiz. Monetizatsiyaga keladigan bo'lsak, biz hozirda 2600 soatdan ko'proq soat yig'dik va kuniga 500 soatlar vaqt qo'shilyapti do'stlar. Monetizatsiyaga ulashishimiz uchun 1000 ta obunachi kerak. Bizda 1000 tadan ko'p obunachi mavjud va 4000 soat vaqt kerak. Bizda hozir 2600 soat yig'ilgan. 4000 ta bo'lish uchun yana 1400 soat yig'ishimiz kerak. Kuniga 500 soat qo'shilayotgan bo'lsa, taxminan 3-4 kunning ichida biz nasib monetizatsiyaga ham ulaymiz do'stlar. Endi esa men sizlarga qanday qilib mana shunday va bundan ham yaxshiroq natija qilish haqida aytib beraman. Demak, boshladik. Demak do'stlar, hozirda biz kanaldagi eng mashhur videolardan biridamiz. Ya'ni ushbu videomiz 50 ming taga yaqin prosmotr olgan va bizga 600 tadan ko'p obunachi olib kelgan. Ushbu bitta videoni o'zi
Bunga sababni hozir men sizlarga tushuntiraman, ya'ni yaxshi prosmotr olishiga sababni. Buning uchun biz axvat bo'limiga o'tamiz va bu yerda ko'rishimiz mumkin CTR 19% dan ko'proq. 19% CTR bu do'stlar juda ham yaxshi CTR hisoblanadi. Men o'zimni Vegeta kanalimda CTR 10% atrofida va bu kanalda esa 2 barobar ko'p bo'lgani uchun bu kanalni YouTube ko'proq rekomendatsiyaga chiqaryapti. CTR nimaligini bilmaydiganlar uchun qisqacha tushuntiraman. CTR bu videoga bosishlar foizi. Ya'ni, misol uchun YouTube videongizni 100 ta odamga rekomendatsiya qilsa, ya'ni 100 ta odamni glavnisiga videongizni chiqarib bersa va shu 100 ta odamdan 10 tasi videongizni ustiga bosib, qiziqib kirsa videongizga, bunda 10% CTR bo'ladi. Xuddi shunday tarzda do'stlar, bu videomizda 19% dan ko'proq CTR bo'lgan. Bu juda yaxshi CTR. Shuning uchun YouTube ushbu videoni ko'proq rekomendatsiya qilgan. Endi esa do'stlar, CTR'ni oshirishni sabablarini va sirlarini aytib beraman. CTR baland bo'lishi uchun do'stlar, birinchi e'tibor berish kerak bo'lgan narsa bu videoni mavzusi va obloshkasi, ya'ni previewsi. Videoning ustidagi rasm juda ham muhim hisoblanadi do'stlar. Agarda u narsani yaxshi ishlay olmasangiz, bemalol menga murojaat qilishingiz mumkin. YouTube kanalingiz uchun sifatli banner avatarka, videolaringiz uchun o'ziga e'tiborni tortadigan previewlar, stream uchun overlay, futajlar va shunga o'xshash barcha turdagi dizaynlarni siz bizning Vegeta Arts Telegram kanalimizdan buyurtma berishingiz mumkin. Barchasi sifatli, tezkor va arzon. Manzil video opisaniyasida. Mana shu preview do'stlar, odamlarning e'tiborini qanchalik o'ziga tortadigan bo'lsa, shunchalik videongiz ko'proq rekomendatsiyaga chiqadi. Shuning uchun previewga e'tibor berish juda ham muhim. CTR baland bo'lishiga yana bitta sabab do'stlar, bu videoning davomiyligi hisoblanadi. Ya'ni videongiz qanchalik qisqa bo'lsa, shunchalik CTR baland bo'ladi. Chunki do'stlar, odamlar uzun videoni ko'rgandan ko'ra qisqa videoni ko'rishni yaxshi ko'radi, chunki kam vaqt sarflaydi va shu qisqa vaqtning ichida bitta yangilikni ko'rib, bilib qo'yishi mumkin. Shuning uchun do'stlar, uzun videolar qilgandan ko'ra qisqaroq videolar qilishni tavsiya qilaman. Taxminan 1-2 minut atrofida bo'lsa yetarli va siz 1-2 minutning ichida bemalol bitta yangilikni odamlarga yetkazsangiz bo'ladi do'stlar. Va shunda CTR'ingiz yanada baland bo'ladi. Yana bir muhim narsani aytib o'tishim kerak do'stlar. CTR baland bo'lsin deb yolg'on narsa qo'shmaslik kerak. Agarda siz videongizni nomida vahima qilib yolg'on ma'lumotni qo'ysangiz va videoning ichida u ma'lumot bo'lmaydigan bo'lsa, video boshqa mavzuda bo'ladigan bo'lsa, CTR'ingiz baland bo'lsa ham YouTube videongizni rekomendatsiya qilmaydi. Misol uchun videongiz 1 minutni tashkil qilsa va CTR'ingiz 30% bo'lgan taqdirda ham odamlar videongizga kirib, o'sha 1 minutlik videongizni 10 sekundini ham ko'rmasdan chiqib ketadigan bo'lsa, videongizni YouTube rekomendatsiya qilmaydi. CTR baland bo'lsa ham, odamlar videongizni oxirigacha ko'rishi uchun videongiz rostdan ham yaxshi bo'lishi kerak va o'sha tomoshabinlarga va'da qilingan narsani berilishi kerak. Ya'ni videoni obloshkasida va nomida nima yozgan bo'lsangiz, videoda ham aynan mana shu narsalar bo'lishi shart. Bo'lmasam odamlar videongizni oxirgacha ko'rmaydi va videongiz boshqa YouTube'da rekomendatsiyaga chiqmaydi do'stlar. Shu narsaga ham e'tiborli bo'ling va yolg'on narsalarni videoni nomiga, obloshkasiga aralashtirmang. Xullas do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agarda kimdadir kanal ochish bo'yicha qanaqadir taklif bo'ladigan bo'lsa, bemalol menga Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin va dizayn xizmatlari kerak bo'lsa ham, video opisaniyasida dizayn kanali manzili bor. Shu kanalga kirib, batafsil ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin do'stlar. Hammaga kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.